Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Azizbek Xo'jamurodov va bizani bugungi navbatdagi videomizda TikTok akkauntini udalить qilish, ya'ni TikTok profilini batamom o'chirib tashlashni o'rganamiz. Ya'ni TikTokni просто так programmasini udalить qilish emas, uni o'zini o'chirishni o'rganamiz. Ya'ni butun hisob, ya'ni butun boshli profilingizni kerak emas bo'lsa yoki o'chirib yuborishingiz zaril bo'lsa mana shu videoni ko'rib tursanglar, batafsil o'rganib olasizlar. Videoni boshlashdan oldin ushbu videoga bir dona layk va kanalimizga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, bundanda foydali va bundanda ajoyib videolarni tomosha qilishingiz mumkin bizni kanalda. Demak, biza videoni boshladik. Xo'p, buning uchun biza TikTokni topib olamiz. Xo'p, men TikTok'imga kirib oldim. Bu kontent ko'radigan va просто так qiziq anaqa qilib qo'yadigan TikTok profilim va uni hozir udalить qilamiz. Buning uchun bizaga mana shu sozlamalar bo'limi kerak bo'ladi. Sozlamalar va maxfiylik. Bu yerda kontent parametr boshqa narsa deganga tushib, hisob bo'limiga tushamiz va bu yerda hisobni faolsizlantirish yoki o'chirib tashlash, o'sha bo'limni tanlaymiz. Bu yerda endi bizani hisobimizni o'chirib tashlash uchun tayyorgarlik ko'rmoqda. Xo'p, bu faolsizlantirish vaqtinchalik o'chib turadi, ya'ni bu bazada saqlanadi, lekin hech kimga ko'rmaydi. O'chib ketgandek ko'rinadi. Просто так vaqtinchalik muzlatib tashlaydi. Xo'p, ya'ni sizni yusernemingizni hech kim ololmaydi, hech kim ko'rmaydi ham shunaqada. Hisobni butunlay o'chirish 30 kun ichida qayta tiklab olish mumkin deyapti. Xo'p, boshqa sabab endi nima sabab keltirib berishimiz mumkin? Mayli, bir nechta hisobim bor deya qolaylik. Yozib o'tirishga vaqt yo'q baribir. Yuklab oladigan hech narsamiz yo'q bizani. Davom ettirish. Ana shu ulangan Gmail'ingizga sizlarga parol yuboramiz. O'shani tersang biz o'chiramiz deyapti. Xo'p, hozir bizga kelish kerak. Mana keldi. Bitta qo'ydik. 07 38 73. 07 38 73. Ha, rostdan ham o'chirib tashlamoqchimisiz? Ha. Mana. Endi qayta перезагрузка bo'lyapti. Endi bizani amalda qolgan shu akkauntim bo'ladi. Ya'ni bu Azizbek Xo'jamurodov bizani yagona profil. Boshqa yo'q, mana ism yozish. Ismimni yozib qo'ydi. Buni miyasi aynib qoldi do'stlar. Endi sizlarga qaytadan kirib ko'rsataman. TikTokka o'zi bir kirib olmasa перезагрузка olish qiyin bo'ladi. По-моему, o'zi VPN bilan ishlagani uchun. Rostdan buni miyasi aynib qoldi do'stlar. Mana shu video chiqib turibdi mana. Ammo o'zi miyasida bir chayqalish yuzaga keldida buni. Chiqib qaytadan kirib ko'raylikchi hozir qani. Nima sodir bo'ladi? Biz hozir mana shuni o'chirdik. Endi esa mana shunisi yangi profilim. Ya'ni ana shu yerda qisqa videolarni qo'yib turaman. Endi ya'ni imенно mana shu YouTube'ga chiqaradigan mana shunaqa ekran zapis qilib sizlarga narsa o'rgatadigan просто так, ya'ni mani yaqindan bilmoqchi bo'lganlar uchun просто так qo'yib turaman. Ya'ni o'zimda nimalar bo'lyapti, ya'ni shunaqa holatlardagi mavzularni qo'yib turaman. Xo'p.
Mana kirvoldik. Endi o'ziga keldi profilchamiz. Bir 7 kun oldin o'zgartirgansiz, hozir uni o'zgartira olmaysiz. 2-mart kuni o'zgartira olasiz, deyapti. Mayli, bu uncha muhim emas. Kichkina harf bilan, username bilan bir xil bo'lib qolgan. Hop, bu yerda tavsif qoldirganman. Просто hozir kichkina, ya'ni частный profil sifatida qolgan bu. O'shaning uchun hozir shunaqa holatda turibdi. Buni biznes profilga o'tkazaman desam, allom-ballolar chiqib ketdi. Mana hozir TikTokni настройка qilishga vaqtim bo'lmayapti. Xo'p, hozir sizlar bilan TikTokni qanday 0 dan 100 gacha o'chirib tashlash, ya'ni TikTok hisobni o'chirish haqidagi videomizni namoyish etdim. Endi kim o'chirmoqchi bo'lsa, bemalol o'chirishi mumkin va qolganlarga ham foydasi tegishi uchun albatta bu videoga bir dona layk va izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Bu video sizga qanchalik foydasi tegdi. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar, charchamanglar.